kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 79 to'qqizinchi test Normal, uh, ma'lum sharoitda 8.96 litr azot va 2.24 litr H2 elementdan iborat bo'lgan gazlar aralashmasi azot va H2 elementdan iborat bo'lgan gazlar aralashmasi geliyga nisbatan zichligi o'n ikki teng demak biron bir gazni boshqa bir gazga nisbatan zichligi maylyar massalar nisbati bilan topiladi demak maylyar massasini 4 ga bo'lganda gazlar aralashmasini o'n ikki butun bir chiqishi kerak bu gelini massasi 4. demak maylyar massa gazlar aralashmasining 1 molni massasi 4 ko'paytirilgan o'n ikkiyu bir bu qirq sakkiz butun to'rt chiqishi kerak qirq sakkiz butun to'rt chiqishi kerak bu yerda molla berilgan 8.96 litr azot berilgan 8.96 litrni molini hisoblasak bo'ladi 22.4 ga bo'lsam 0.4 mol chiqadi 2.24 litr berilgan 22.4 ga bo'lsam 0.1 mol chiqadi 0.1 mol va 0.4 mol gaz aralashmasi demak umumiy hajm 0.5 mol 0.5 mol Xo'p bu yerda chiqqan massa bir mol moddani massa bir mol gazni massasi qirq sakkizu to'rt gramm bu gazlar aralashmasi bir mol bo'lgandagi massa chunki bu mollar massa bir mol bo'lgandagi massa bo'ladi bizaga berilgan gazlar aralashmasi esa nol besh mol mana hajmlaridan hisobladik nol to'rt va nol bir ikkalasini yig'indisi nol besh bo'ladi nol besh molni massasini hisoblaydigan bo'lsam yigirma to'rtu ikki gramm bo'ladi bu yerdan azotni massasini hisoblashim mumkin 28 ko'paytirilgan 0,4 11,2 to'rt bo'ladi agar 24,2 dan azotni ayirib tashlasam 11,2 ni qolgan gazni massasi H2 elementi massasi bo'ladi bu yerdan 13 uch chiqadi demak mana bu H2 elementi massasi 13 uch bo'lishi kerak 13 uch 0,1 nol bir mol bo'lishi kerak demak o'n uch grammni nol bir molga bo'lsam bir molni massasi kelib chiqadi bir yuz o'ttiz gramm taqsim mol tarkibida ikkita vodorod bor agar ikkita vodorodni tayirib tashlasam bir yuz yigirma qoladi bu element 128 yuz yigirma bo'lgan element bu telur. tellurni atom massasi 128 yuz yigirma sakkizga teng demak ash ikki element bu